Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Sizlar bilan Techno xabar kanali. Azizlar, bugungi video roligimizda sizlar bilan yana bir bor video obzor, ya'ni qanaqangi video obzor. Bugun biz video davomimizda birgalikda sizlar bilan kompyuter teramiz, ya'ni qanaqangi kompyuter. Bugun bir do'stimiz iltimos qilgandi. Yangi kompyuter termoqchi ekan, bizga murojaat qilgani uchun biz borib yangi kompyuter xarid qilgandik. O'sha kompyuterdan hozir sizlar bilan birgalikda video obzor qilib, mana shu kompyuter yig'ish jarayonlarini sizlarga taqdim etishga qaror qildim. Nasib, video roligimiz boshlaymiz hozir. Bundan oldin azizlar, aytib o'tishim kerak, kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, ya'ni kanalimizda yangi bo'lsangiz, video ostiga tushasizda bir dona like tugmasi hamda kanalga obuna bo'lib, uni yonidagi qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Qani do'stlar, tayyor bo'lsangiz, biz video rolikni boshladik. Xo'sh do'stlar, tayyor bo'lsangiz, biz video rolikni boshladik. Mana ko'rib turganimizdek, kompyuterimizda mana shunaqangi qurilmalar oldik. Bularni sizlarga video davomida batafsil tushuntirib o'taman. Qanaqangi xarakteristikada yig'amiz kompyuterimizni. Mana sizlar, kompyuterimiz komplektatsiyalar shundan iborat. Mana bu birinchi qurilmadan tanishtiradigan bo'lsak, bu 1 terabaytlik hard disk, ya'ni HDD. 1 terabaytlik hard disk tanladik bunga. Keyin 200 yo'q. Вот mana 120 gigabaytlik SSD tanladik bunga. Yaxshigina tez ishlash uchun, tezkor xotira bo'lish uchun SSD tanladik va protsessorimizga Intel kompaniyasidan Intel Pentium G3260 rusumli protsessorimizni tanladik. Bizaga bo'ladi shu dedi. Koreyadan qo'ydir deb aytgandim do'stimizga. Yo'q, menga faqat shu yozuv chizuvlar uchun bo'ladi degani uchun ofisni kompyuter qilishga harakat qilib, mana shu toshni tanladik azizlar. Toshimiz shulardan iborat edi. Keyin operativkalarga keladigan bo'lsak, azularimizga azularimiz manaki DDR3 dan 2 GB dan 2ta 4 GB oldik. Men bitta yaxlit olgan deb aytganimda, u aytdiki, "Yo'q, menga shu 2ta 2lik yetadi. Alohida bo'lgani yaxshi" dedi. O'shaning uchun tanlagan uchun mana shu 2ta 2 GB'lik 4 GB'ga xarid qildik buni. Va materinskiy platoga keladigan bo'lsak, eng asosiy qismlardan biri hisoblanadi bu. Materinskiy platamizni Asruk kompaniyasidan H81 rusumli DDR3 materinskiy platani tanladik do'stlar. Xo'sh, mana bunda nimalarni qo'llab-quvvatlash yozilgan mana bu yerda. Ya'ni Windows 10 ishlaydi bu. Windows 10 da qo'llab-quvvatlaydi. Supports Windows 10 deyilgan. Chipset H81 chipseti Intel toshlarni poddershka qiladi deb yozilgan azizlar. Xo'sh, endi bularni hozir komplektatsiyasiga keladigan bo'lsak, obshiy hozir bularni ochamiz sizlar bilan video davomida yig'amiz. Kesga keladigan bo'lsak, kesimiz Abichni Avtech kompaniyasidan Abichni kes tanladik. Ya'ni o'sha oddiyroq ham bo'ladi menga degan uchun cho'ntak bob narxda uni ham xarid qildik. Xo'sh do'stlar, tayyor bo'lsangiz, biz video rolikni davom etamiz va bularni sekinlik bilan hozir birma-bir qism-qism ochib sizlarga video davomida ko'rsatib o'taman. Mana do'stlar, platamizni ochib oldik. Platamiz mana shunaqa rangli ko'rinishga ega ekan. Ya'ni o'sha Asrock H81 materinkamiz shunaqa ekan. Buni komplektatsiyasida o'zini plankasi bor ekan, orqa paneli, keyin ikkita SATA shnuri bor ekan. Endi bunga hozir biz birinchi o'rinda mana bu protsessorni qo'yib olamiz, ya'ni Intel Pentium 3260 rusumli protsessorimizni qo'yib olamiz. Shu birinchi buni ochamiz. Da, вот ichidan buni sekingina mana protsessorni ko'rib turibsizlar, mana 330 GHz-ga teng ekan gersovkasi. Ochamiz sekinginada. Soketlarga e'tibor beramiz, ya'ni mana bu ikki yon tomoni, mana bu protsessorimizni ikki yon tomoniga to'g'ri kelish kerak. Ya'ni ular ko'rib turganlaringdek, ikki tarafda ikkita yon nima deydi, joyi bor. Вот mana. Mana shu yerda e'tiborli bo'lamiz, protsessor ko'plar qo'yguncha qo'ya olmadi, ya'ni soketiga to'g'ri kelmay qoladi. O'shaning uchun mana shu ikkita yon tarafiga e'tibor beramiz. Shu ikkita taraf tushganidan so'ng, buni qo'yganimizdan so'ng buni sekin yopib, birinchi mana bu tarafini o'tkazib, keyin buni yopamiz. Bu o'zi chiqib keladi bu.
ustidagi plankasi. Вот mana. Protsessorimizni qo'yib oldik materinkamizga, o'rnatib olganimizdan so'ng. Xo'sh, endi bunga termopasta qo'yamiz-da, kuler o'rnatamiz. Ya'ni bunga biz qanaqangi kuler tanladik? Kuler aytgandim, u kuler olishni istamadi, ya'ni o'zingda bo'lsa qo'yib ber degan uchun men o'zimizni героyimizni qo'yishni istadim, akalar. Mana shu герой кулерimizni qo'yishni xohladim. Aytdim, mana shu kulerim bor dedim. Xo'sh, mana shu kulerni qo'yishga qaror qildik. Hozir endi bu kulerni bu platamizga qo'yamiz. Do'stlar, mana biz tagidagi stagini qo'yib oldik. Kulerimizni endi bunga biz hozir termopasta qo'yamiz. Mana buni smaskasini qilamiz ustiga. Keyin kulerimizni joylashtiramiz. Mana sizlar termopastani qo'yib oldik. Endi bunga kulerimizni joylashtiramiz. Mana ki kulerimizni ham qo'yib oldik. Bo'ldi, bu termopasta kulerlarni qo'ydik. Endi bunga biz operativkalarni o'rnatib olamiz, ya'ni azularni qo'yib olamiz. Birinchi o'rinda buni nimalarni razyomlarni joyini ochib olamiz-da, zamogini. Birinchi operativkani qo'yamiz, o't mana. Birinchisi tushdi, endi ikkinchisini qo'yamiz. Birinchidan keyingi o'rinda turadigan ikkinchi operativkamizni, ikkinchi plankamizni qo'yamiz bunga. Xo'sh, mana operativkani qo'ydik, kulerni joylashtirdik, protsessorni qo'ydik. Endingi navbat buni obshi mana bu keysni ichiga yig'amiz hozir. Videoroligimiz shu yerda davom etadi azizlar. Hozir men korpusni ochib sizlarga mana shu platani qotirish jarayonlaridan davom etamiz. Mana keys korobkasini ochib oldik. Keysimiz shunaqangi ekan. Hozir buni obshi ichini ochamanda sizlarga ko'rsataman qanaqangi keys borligini. Mana azizlar, bizning keysimiz shunaqangi ekan. Mana oddiygina obichni keys. Ya'ni nima deydi? Unaqangi RGB, mana kuchli keys emas, oddiygina cho'ntak bo'lib keys. Buni hozir ochamiz. Obshi umumiy qilib aytganda. Xo'sh. Yangi narsani ochish juda ham zo'r bo'ladi, maroqli bo'ladi azizlar. Hammaga ham yoqsa kerak bu narsa. Xo'sh, mana. O't mana bizni super qahramonimiz, mana shunaqangi ekan. Mana ko'rinishi shunaqa chakki emas azizlar. Endi buni hozir ochamiz-da, ichiga kesni yig'amiz. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek, protsessorimiz obshi platamizni kesga joylab oldik, ya'ni umumiy qilib aytganda, mana shu kesning ichiga joyladik buni, kabellarni ulab, hamma razyom kabellarini ulab chiqdik bunga. Endi mana bu yerga faqat hard qo'shimiz qoldi. Blok bitanasini ham so'rashinglar mumkin, qanaqangi deb. Obichni, ya'ni o'zimizda tilda aytganda cho'ntak bob desa ham bo'ladi buni, hamyon bob. Hamyon bob blok bitaniya 450 vatt. Xo'sh, endi bunga biz hozir birinchi o'rinda HDD ni qo'yamiz SSD bilan, ya'ni tez ishlash uchun birinchi mana buni qo'yib olamiz. SSD mizni qo'yib olamiz o'zi azizlar birinchi o'rinda. Keyin hard ikkalasini qotirib, video roligimizni shu yerda davom etamiz. Mana do'stlar, SSD ni qo'yib oldik. Buni joyladik. Endi mana bu yerga hozir bitta HDD qo'yamiz, ya'ni hard disk qo'yamiz, 1 TB hardimizni. Keyin kompyuterimizni qo'shishga tayyor bo'ladi o'zi. Mana sizlar, obshi tayyor bo'ldi bu o'zi. Deyarli SSD ni qo'ydik, HDD ni qo'ydik. Endi faqatgina kompyuterni ishga tushirish qoldi xolos, bo'ldi. Qolgan hamma qismlarni terib yig'ib deyarli tayyor bo'ldi bu. Buni faqat endi bir sizlarga programma qilib, ya'ni sistema Windows qo'ygandan so'ng ishlash jarayonini sizlarga ko'rsatib o'taman. Xo'sh, mana do'stlar, protsessorimizni qo'shdik, ya'ni tizimli blokimizni ishga tushirdik. Endi buni biz hozir Windows qilamiz, ya'ni Windows 10 operatsion tizimimizni o'rnatib olamiz bunga.
Xo'sh. Do'stlar, yana bir narsani aytib o'tishim kerak. Ushbu kompyuterning narxiga qiziqishingiz mumkin. Ushbu kompyuter narxini sizlarga hozir video oxirida hisoblab aytaman. Umumiy qancha bo'ldi? Xo'sh, do'stlar, mana buni programmaga qo'ydik, hozir sistema ketyapti. Endi sistema qilib olgandan so'ng sizlarga ko'rsataman. Ya'ni kompyuterni ishlash jarayonini qanaqangi konfiguratsiyada ishlayotganini sizlarga video davomida ko'rsatib boraman, do'stlar. Azizlar, mana kompyuterimizni Windows qilib bo'ldik. Sizlarga ko'rsatib o'taman hozir qanaqangi sistema qo'yganimizni. Xo'sh, mana do'stlar, ko'rib turganimizdek Intel Pentium 3260 4 GB operativ xotira. Xullas, azizlar, mana kompyuterimiz tayyor, deyarli ishlashga. Xo'sh. Mana do'stlar, ko'rishingiz mumkin, video karta o'zida встроенный или mana двух ядроли. Xo'sh, azizlar, bugungi video roligimiz shulardan iborat edi. Agarda video roligimiz sizga yoqqan bo'lsa, video ostiga tushib bir dona like bilmasa hamda kanalga obuna bo'lib, uning yonidagi qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Sizlar bilan har doimgidek Texno xabar kanali bo'ldi, do'stlar. Kelgusi video roliklarda ko'rishguncha xayr. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, azizlar. Xayr.